Nima keragi bor? Yigitlar, butun yo'lni yopishni nima keragi bor? Qarama qarshi yo'lga chiqyapsan. Biznikilarni ham yollashibdi. Zudlik bilan qilinglar. Kortejni kim to'xtatyapti? Aqlbek. Zudlik bilan chora ko'ringlar. Qabul. Urib ketaveramiz, achinmaymiz unga. Kortej, gelik, politsiya hamkorligi, vertolyot, yana nima kerak? Butunlay haddilardan oshishibdi. O'zim. Serik, bu prezident korteji. Serik, kortejni o'tkazib yubor. Serik. Mana, Tikonlari buncha kichkina bo'lmasa. Menda hamma narsa kichkina-ku. Bo'ldi, qoch, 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 qoch. Oltinim Serik, sen meni o'ldirasan. Jonim o'ldirasan. Serik, bo'ldi qil. Qara, karnaylar ham olishibdi. Nimadir deb baqirishyapti vijdonsizlar. Eshityapsanmi? Oleg, eshityapsanmi? Ay Serik, bu to'y korteji emas ekan. Bu nima deganing? Qara, bu to'y korteji emas ekan. Oy, Polik, qayoqqa? Qoch! Polik! Otmanglar! Bu bizni xodimimiz, otmanglar! Otmanglar! Shef, bu nima, to'y kortejimi? Nimalar bo'lyapti? Shef, sochingiz oqarib ketibdimi? Serik, o'ldiraman seni!